Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda sizlarga bir kechada qo'llaringiz va yuzlaringizni oppoq qiluvchi vositani taqdim etamiz. Ushbu aralashmamiz yuzdagi dog'larni ham ketkazadi. Hozirgi kunda ekologiya yoki biror bir inson organizmidagi kasalliklar sababli yuzlar va qo'llarga dog' tushishi ko'paymoqda. Bu dog'larni ketkazadigan juda ko'p vositalar, kosmetologiya buyumlari ham bor. Ammo bular o'z paytida samarasini beravermaydi va albatta qimmat ham hisoblanadi. Sizlarga tavsiya etmoqchi bo'lgan bu niqobimiz esa tabiiy mahsulotlardan tayyorlanuvchi va uy sharoitida doimo foydalanish mumkin bo'lgan va albatta arzon bo'lgan aralashmadir. Demak, bu aralashmani tayyorlanishini tinglang. 1 osh qoshiq oddiygina yogurt, 1 osh qoshiq limon sharbati, 1 osh qoshiq asal kerak bo'ladi. Bu uchala mahsulotni bir-biri bilan yaxshilab aralashtirasiz. Bir massa hosil bo'lgandan so'ng uni yuzlar, dog' tushgan bo'yin sohasi va qo'llarga surtasiz. 15 daqiqa dam oldirasiz. So'ngra iliq suvda yuvib tashlaysiz. So'ngra yuzingiz va qo'llaringizga biror bir namlantiruvchi krem surtib olasiz. Bu muolajani haftasiga 4 marta qo'llashingiz tavsiya etiladi. Bu niqob birinchi marotaba ishlatilgandayoq o'z samarasini beradi. Doimo go'zal bo'lib yuring, qadrli qadrdonimiz. Kanalimizga a'zo bo'ling va siz uchun foydali maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.